Mana shu mashina Saudiyada 1000 dollar 1.5000 dollar atrofida turadi. Bemalol siz bo'ladi 1000 dollar 1.5000 dollarga. Lekin bu mashina Makkani o'zida 3ta mehmonxonasi, Jiddada targ'ovat sentri, 2ta restorani bor odamniki. Tasavvur qilib ko'ring, Makka shahrining o'zida 3ta mehmonxonasi bor. Oyiga 350 ming dollar oborot quradigan odamniki. O'zi ham shahda o'tiribdi, videoga olaman desam, qo'y nima qilasan, olmayman dedi. Yaqin o'rtog'im. Endi yosh katta bo'lsa-da, do'stlik munosabatda bo'ladi. Nimaga olmaysan? Mashinangni zo'r qilsang bo'ladi, uylaringni zo'r olsang bo'ladi. Desam, dunyoni nima qilaman deydi. Vallohi bilmadim qancha ihson qiladi. Qancha sarflaydi odamlar uchun. Ya qancha yaxshilik qiladi uni o'zi, Alloh bilan ishi. Lekin menga ibrat bo'ladigan joyi oddiy kiyinadi. Oddiy mashinada yuradi, uyi ham juda ham oddiy, arendada turadi. Alloh bizni holimizni isloh qilsin. Bitta